Xizr alayhissalom Bani Isroil bozorlaridan birida yursa, bir odam kelib, Alloh uchun pul berdi. Hazrat Xizr alayhissalom yig'lab dedilar. Yo'q pul, bir tiyin yo'q Xizr alayhissalomda. Pulim yo'q edi-yu, birodar. Allohga iymon keltirgan bo'lsang, Alloh uchun ber. Hazrat Xizr alayhissalom aytdilar, meni sotgin. Necha pulga olsa olgin, men Alloh uchun deganingda rad qila olmayman. Qul bozoriga olib keldi. Hali soilni ham qarang xiraligini. Qul bozoriga olib kelib 400 dirhamga sotdi Xizr alayhissalomni. Rozimisan dedilar Xizr alayhissalom. Roziman, Xudoga shukr, haqiqiy yaxshi odam ekansan deb ketdi. O'tiribdilar Xizr alayhissalom, qari yoshlari ish buyurmaydi sotib olgan xo'jayin. Non yemayman birodar, meni ishlatgin. Men qul bo'lsam, menga ish buyurmasang, men yevursam nima bo'ladi? Men yemayman to ishlamasdan dedilar. Xo'jayin aytdi, mana shu toshni 6 ta yigit ko'tara olmayotgandi. Men kelganimcha shuni bir surib qo'ying. Xizr alayhissalom, "Ya Rabbi, o'zing kuch-quvvat berdim, halini bir chakkani uzoqroqga surib qo'ydilar." Buni ko'rib xo'jayini hayron bo'ldilar-da, yana aytdilar, yana bir og'irroq ishni buyurdilar. Yana kelganimcha mana shu ishni qilib qo'ying. Shu 3 kun 4 kun safarga ketganlarida kelsalarki, hali ish joyida bo'lib, a'lo darajada bo'lib turibdi. Alloh uchun aytgin, sen kimsan dedilar. Xizr alayhissalom aytdilar, sir bekityotgandim, Alloh uchun deganingda aytaman. Men Alloh uchun degan joyda to'g'risini aytaman. Men payg'ambarman, nabiyullohman. Yig'ladi hali xo'jayini. Meni kechiring, ey Allohning nabiysi, sizga qiyin mashaqqatli ishlarni buyuribman. Alloh onam va otam fido bo'lsin, ey Allohning payg'ambari, meni kechiring. Alloh uchun kechiring. Ey birodar, albatta kechiraman.